оборотингиз қанча ойга? Ойликда кўрсатса, ойлик оборот мана. Бу қанча бўляпти? 14,5 миллиард. Рекорд турдингиз-ку. 14,5 миллиард оборот. Оборот ўзи нима дегани? Бу ман. Бу клиент. Бу эса дилер. Дилерда бизга керак нарса бор. Биз йиғган пулимиздан dealerga beramiz, dealer bizga esa bizga kerak narsani beradi. Biz bu narsalarni sotamiz klientga, klientga sotamiz. Klient bizga pul beradi. Puldan ortiqcha pul chiqyapti. Bu bizani do'lamiz. Pul esa, bu pul оборот puli. Bu har doim mablag' aylanaveradi, aylanaveradi. O'sha pul оборот deyiladi. Aylanadigan puli. Endi sizlar o'ylanglarki, butun Rossiyaga ishlayapsiz. 14,5 milliard bu kichkina summa Rossiya uchun. Ko'rdim, ko'pincha odamlar ishonmayotganiga qana qilib 17 yoshida 14,5 milliard оборот. Men shunaqa insonmanki, bitta joyimda turmayman. Men ishlayveraman. A ishlamaydigan odamlar, bitta joyda o'tiradigan odamlar ular ishonmaydi bunaqa summalarga. A bu summa hali kichkina summa. Mani maqsadlarim juda katta, Xudo xolasa. Sizlar ham ishlanglar. O'zingizlarni kambag'al his etmanglar hech qachon. Sebe nichom ne otkazvayte. Narsa xolavoslarmi, olinglar o'sha narsani. Shu narsaga erishinglar. A bo'ladi o'sha narsa. Ko'pincha odamlar qotdi-yu, siz odam emasmisiz? Qo'lingiz, oyog'ingiz bor-ku. Ishlang. Focus on yourself, baby. Just work.